E'tiboringiz markazida yangilangan materialda elegant modelimiz. O'lchamlarini aytib o'tirish shart emas, sizni uyingizga moslab xohlagan o'lchamingizda qilib beramiz. Zo'r tarafi, har bitta bo'limi kengayadi. Mana, ko'rishinglar mumkin. Hatto mana burchaklarigacha турецкий mexanizmlarda shunaqa kengayadigan materiallarda qilingan. Mana, material ham cho'ziladi, o'ta zo'r. Haligi eski бархатный materiallar bo'ladi, xuddi shuni eslatadi. Materiallar o'ta qalin, yumshoq. Buni o'tirib bunday his qilib ko'rish kerak. Одеял ga ham o'xshab ketadi materiali. Mehmon kelib qolganda shunday birlashtirib yotsa ham bo'laveradi. Yaxshi tarafi, bu yog'ini uzaytirib, buni bu yoqqa qo'yib, bu yog'ini kalta qilsa ham bo'ladi. Натуральный shpon ustlari, mana qo'llari ham даже orqaga tashlaydi. Juda ajoyib ishlangan. Asab bo'lmay qolsa, televizor ko'rib, yonboshlab o'tirgani zo'rda bu. Kech paytda suyanib. Даже olib kelib olib turib, oyog'ingiz tagiga qo'yib, ikkalasini dam olib o'tirgani o'ta идеальный variant. Xohlasanglar спальный, xohlasanglar полуспальный, xohlasanglar divan qilib ishlataverasizlar. Klient xohishiga qarab o'lchamini ham, materialni, rangini ham o'zgartirib berish imkoniyatlari bor. Pufilarni ham siz xohlagandek.